Assalomu alaykum, Munajjatxon, yaxshimisiz? Salomatmisiz? Yaxshi, rahmat. Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni? Yo'q. Avvalambor, bugungi qarshi olgan yoshingiz Allohimizga suyukli banda, Rasulimizga chin ummat bo'lgan shukronalik ayyom tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Allohim inom etgan har bir kuningiz fayz va barokatga to'la bo'lsin. Kaftingizni ochib so'ragan barcha ezgu niyatlaringiz, go'zal istaklaringizga yaratgan Robbim sizni yetkazsin ilohim. Rahmat. Ayni damda tabriklar va qutlovlar loyihasi kutilmagan qo'ng'iroqlar dasturi orqali siz bilan muloqotda bo'lib turibmiz. Aynan bugun yaqin bir insoningiz sizga atalgan tabriknomalarni, go'zal dil izhorlarni biz orqali sizga yetkazishni niyat qilgan ekanlar. Nima deb o'ylaysiz, qay bir yaqin insoningiz ushbu loyihamizga siz uchun tabriknomalarni yo'llab qolgan bo'lishlari mumkin? Taxminlaringiz bormi yaqinlaringiz orasidan? Adashmasam bugun Munajjatxon siz bilan Telegram tarmoqlari orqali bog'langan edik. Bu yorug' olamga kelishingizni sababchilari bo'lmish otajoningiz va onajoningizga maktub yo'llagan edingiz. Ushbu shukronalik kuningiz bilan endi opajoningiz Rayhonaxon sizni qutlash niyatida ekanlar. Otajoningiz Sheralijon aka hamda onajoningiz Dildoraxon opalar ham ushbu tabrik niyatlarga qo'shilib qolibdilar. Ijozat bersangiz, sizga ularni Alloh qodir qilguncha yetkazib bersam. Assalomu alaykum qadri baland qadrdonim, qadrli insonim. Meni bu dunyodagi farishtam, bebahoyim, dunyolarning nuriga, jannatlarning huriga alishmagan mehrligim, mehribon singiljonim. Seni bugungi go'zal kuning, shukronalik shodiyona ayyoming bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Robbim Rahmonimdan senga eng ezgu tilaklarni tilayman. Ilohim umri joning uzun, tani joning sog' salomat bo'lsin. Rizqingga Allohim fayz va barokatlar bersin. Fayzli, barokatli kunlaringning safi bundan-da ko'p, bundan-da ziyoda bo'laversin. Parvardigori olamim doimo seni o'zi sevgan, o'zi suygan bandalari qatorida siylasin, ardoqlasin. Yaxshilarga hamroh qilsin, u yomonlardan yiroq qilsin. Seni juda ham qattiq yaxshi ko'ramiz. Har bir kuning mana shunday baxtlarga lim-molim to'la bo'lsin. Baxtli kunlaringning safi ko'payaversin. Mana shunday baxtiyor kunlarni, unutilmas damlarni oila bag'rida, yaqinlar davrasida yana ko'p bora nishonlamoqlikni yaratganim nasibi ro'za aylasin. Hamisha bizlarga yelkadosh, sirdosh bo'lganing uchun, yaxshi-yomon kunlarimizda tirgak ekanliging uchun minnatdormiz. Seni menga tuhfa etgan, sendek jigar bilan siylagan Allohimga hamd va sanolarim bo'lsin. Ilohim farzand ne'matingni baxtini ko'rib yurgin. Nimaiki niyat qilgan bo'lsang, barchasiga erishgin. Hamisha gul yuzlaringdan kulgu tabassum arimasin. Umri joning hamisha sog' salomat bo'lsin. Biz yaqinlaring baxtiga har doim umring uzun, baxting butun bo'lsin. Yanog'ida binafshalar ochiladi. Iforidan rayhon hidi sochiladi, esga olib ko'zimda yosh tomchiladi. Singillarning eng sarasi mening singlim. Bir desam hatto jonin fido qilar. Iltijosi yaratganga borib yetar. Kulishlari volidamga o'xshab ketar. Singillarning eng sarasi mening singlim deya mana shunday go'zal nomalarni yo'llab qolibdilar. Albatta mana shunday chiroyli tilaklarga qo'shilmasdan ilojimiz yo'q. Ayyomlaringiz yana bir bora muborak bo'lsin deymiz. Doimo yaqinlar ardog'ida yurmoqlikdan aslo charchamang. Bayramlarni yaxshi o'tkazib oling. Taqdir bizni har tomonga olib ketdi. Sho'xligimiz ota uyda qolib ketdi. Tirnog'idan kim ayirar ayting etni. Yiroqmiz ammo yaqin kunlarimiz. Ming xavotir uyg'onadi bitta jonda. Ko'risholmay qolsak agar har zamonda. Hech bo'lmasa gaplashamiz telefonda. Oqibatli go'zal opa singillarimiz, singillarimiz, opa singillarimiz. Oqibat
sira armonimiz. Shodliklarga to'la o'tdi har onimiz. Parvarishni qoyil qildi bog'bonimiz. Bitta bog'ni go'zal atir gullarimiz. Oshiqamiz bir-birimiz ko'rmoq uchun, guringlashib mazza qilib kulmoq uchun, bolalikni eslab mazza qilmoq uchun. Shunaqangi qalbi qaynoq jigarlarimiz, singillarimiz, opa singillarimiz, oqibatli go'zal opa singillarimiz, singillarimiz, opa singillarimiz, g'ubori yo'q qorday oppoq ko'ngillarimiz. Singillarimiz, opa singillarimiz, oqibatli go'zal opa singillarimiz, singillarimiz, opa singillarimiz, g'ubori yo'q qorday oppoq ko'ngillarimiz. Singillarimiz, opa singillarimiz, oqibatli go'zal opa singillarimiz, singillarimiz,